Xo'p, assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan JavaScriptni boshlaymiz. Qaranglar. Masalan, birinchi dars JavaScriptga kirish va uni o'rnatish. Birinchi o'rinda e'tibor beringlar. JavaScript o'zi nima? JavaScript bu web sahifani jonli qiluvchi, ya'ni masalan harakatga keltiruvchi, tugmani bosganda biron bir vazifa bajariluvchi, ya'ni dasturlash tili hisoblanadi. Biz shu kungacha masalan HTML, CSS ni o'rganib, bular JavaScript ga o'xshab dasturlash tili emas. Bu saytlarni masalan skeletini tuzadi va tashqi ko'rinishini chiroyli qilish uchun ishlatar edik. Endi jonli qilishda ishlatamiz. JavaScript asosan tarixga, ya'ni nazar soladigan bo'lsak, 1995-yil ishlab chiqarilgan. 10 kun davomida buni yaratilgan. Boshida dastlab buni LiveScript deb atalgan, keyincha JavaScriptdan ilhomlanib, ya'ni bizda JavaScript so'zi keyinchalik kelib chiqqan. Oldingi nomi LiveScript bo'lgan. Hozirgi kunda eng mashhur dasturlash tiliga kiradi. Chunki brauzerda, ya'ni brauzer nima? Mana misol uchun biz mana saytlarni ochamiz-ku, mana misol uchun mana bu kirganimizda mana brauzer bo'lsa, mana shu brauzerda ishlab beruvchi yagona dasturlash tili JavaScript hisoblanadi. Hozirgi kunda ko'p dasturlar, ilovalar onlayn ishlayotganligi uchun, ya'ni internet orqali ishlayotganligi uchun ko'proq JavaScript yordamida ham yaratiladi bu. JavaScript o'zini maxsus kutubxonalari bor. Ular masalan keyinchalik o'rganadigan React bor, TypeScript bor. Xuddi o'shalar JavaScript asosida tuzilgan. Xo'p, JavaScript nima qila oladi? Mana masalan HTML elementlarini o'zgartirib bersa, CSS stillarini o'zgartirib bersa, foydalanish harakatlari, mana misol uchun klik bo'lganda, kurskonchani olib borganda yoki ma'lumot kiritilganda ishlanishi bu JavaScriptda bo'ladi. Yoki JavaScript orqali server bor. Server, misol uchun biz bir ma'lumotni to'ldirganimizda, ma'lumotni o'sha serverga jo'natib, ma'lumotlar bazasiga boradi. Biz aytgan narsani haqida, ya'ni ma'lumotni oladi, bizga qaytarib jo'natadi. Shular uchun ham ishlatiladi. Hattoki JavaScriptda shunaqa kutubxonasi bor, o'yinlar yasash uchun, mobil ilovalar yasash uchun ham ishlatiladi. Misol uchun mobil ilovalar uchun mana bu yerda yozib qo'yilgan, mana React'ni o'zini maxsus, mana React'ni o'zini maxsus yana kutubxonasi bor. Shu orqali ishlanadi. Yoki mana qaranglar yana. Desktop nima? Kim biladi? Masalan desktop, masalan mana kompyuterimizni offline tarzda ishlab beruvchi mana dasturlari bu desktop versiya hisoblanadi. Desktop versiya uchun ham Electronic degan o'zini kutubxonasi bor JavaScriptda, o'shanda qilinadi. Ana endi demak, JavaScriptni ishlatib ko'rishimiz, to'g'ridan-to'g'ri ishlatib ko'rishimiz uchun nima qilamiz? Brauzerda ochamiz. Brauzerda ochamizda F12 ni bosamiz yoki klaviaturadan Ctrl+Shift+I ni bosamiz. Xo'p, buni tekshirib ko'ramiz. Mana brauzer ochdik. F12 ni bosdik. F12 ni bosganimizda mana o'ng tomondan bizga qo'shimcha oyna chiqdi, to'g'rimi? Bu yerda xohlagan narsani sinab ko'rishimiz mumkin JavaScriptda. Masalan, alert deymiz. Mana alertda misol bor edi. Alert ko'p ishlatardik. Xo'p, qo'shtirnoq ichida yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, salom misol uchun. Va enter deb bossak bizga alert xato berdi, chunki alertda T bor edi. Menda hozir yozilmay qoldi. Yuqori strelkani bosganda klaviaturadan qaytadan bizga yozib beradi. Mana alert. Mana alert bor endi. Enter deb bossak bizga mana to'g'ridan-to'g'ri sayt ishga tushganda mana bu ogohlantiruvchi xabar chiqarib beradi. Xo'p. Yoki klaviaturadan Ctrl+Shift+I ni bosishni ham aytgan. Ketdik. Ana endi JavaScript qayerlarda ishlatiladi, qaranglar. Brauzerda ishlab beradi, ya'ni front-end qismida ham ishlab beradi, back-end qismida ham ishlab beradi agar yaxshi o'rgansalaring. Back-end qismida ishlash uchun JavaScriptni Node.js degan kutubxonasini o'rganishlaringga to'g'ri keladi. Mobil dasturlar uchun React, xo'p, React va desktop uchun Electronic'da o'rganishlaringga to'g'ri keladi. Ketdik. Ana endi JavaScriptni ulab web dasturlashda ishlatish uchun qaranglar. Birinchi o'rinda HTML bitta fayl yaratib olasizlar. Keyin esa ulash uchun oxirida, mana bodyni oxirida sizlar bemalol script tagini ichida kodini yozsalaring bo'ladi, alohida fayl qilmasdan. Xo'p, buni tekshirib ko'ramiz. Xo'sh, bizda menda hozir mana bu yerda bitta nav bor edi. Tak. Qayerda qoldi?
Xo'sh, JavaScript mana bu hammasi to'g'ri turibdi. Ha, mana. Frontend 26 deb ochganman. Mana shu yerda bitta papka ochib qo'ysam mana. Bitta papka ochaman-da. Xo'p, JavaScript deb ochib qo'ysak. Java script. Xo'p, 2026 da boshlatganmiz. 2026 oxiriga qo'shib qo'yayin. Ichi ekranimizda, demak, o'yin tugmani bosib, VS Code orqali ochib olamiz. Birda amaliyotda ko'rsatib ketaman. Xo'p, ana endi fayl yaratib olishimiz kerak. Birinchi o'rinda HTML fayl yaratib olamiz. index.html qilib yaratib olsak ham bo'ladi. Lekin dars 1, dars 2 deb ajratishimiz uchun kelinglar shuni dars 1 deb yozib qo'yamiz. Dars 1. Mana. Va boshlang'ich kodlarni qanday kiritardik HTML da? Undov va tab. Xo'sh, undov bosganlaringda qaranglar, oxirida mana emert degan mana bunday podskaska chiqqandan keyin tabni bossalar bo'ladi. Gohida chiqmay qolishi mumkin mana. Ana endi JavaScriptda birinchi dars bo'layotganligi uchun yozib qo'ysak bo'ladi. Masalan, Java scriptga kirish. Kirish deb qo'yamiz va qaranglar mana. Saqlanishni bosdim. Buni live rejimda ishlatamiz. Mana misol uchun o'yin tugmani bosib open live server ishladi. Buni chekkaga olish uchun qanday qilinardi? Buni bu yoqqa, buni bu yoqqa. Klaviaturadan pusk va yo'nalish strelkani bosasizlar. Kerak tomonga o'tadi. Bu yoqdan esa unga bosa olasizlar. Yana qo'yiladi debdi. Ana endi qaranglar, mana JavaScriptni endi hozircha JavaScriptga kirishni ko'rdik. Endi qo'shimcha nima ula olamiz? Masalan, mana bu yerda bizda to'g'ridan to'g'ri ma'lumot chiqish uchun nima qilamiz? H1 ichida JavaScript birinchi dars. JavaScript katta ko'rinadi. Java script ga kirish deb qo'ysak, mayli. Hozir mana bu yerda oq belgi chiqib turibdi-ku. Bu saqlanib bo'lmaganini bildiradi. Agar saqlanib qilsam, hozir mana bu yerga paydo bo'ladi. Keltirilsa. Mana paydo bo'ldi. Ana endi mana bizda o'rganayotgan qo'llanmamizga qarasak nima bo'lgan? Mana JavaScriptga xo'p tanishuv bo'ldi. Bizda boshqa narsa yo'q. Mana bu kommentariy, izoh. Bu yerda JavaScript kodi yoziladi, deyapti. Script deganini ochib olamiz va bu yerda xush kelibsiz yoki JavaScript degan bitta ma'lumot yozib olamiz. Uning uchun oxiriga qo'ydik, script yozib oldik. Mana script o'zi chiqdimi? Tabni bosib o'rsalang bo'ladi. Xo'p, avtomatik saqlashni mana bu yerdan kirib, fayldan kirib yoqib qo'ysak, bizning ishimiz kamayadi. Ana endi birinchi o'rinda sayt ishga tushganda birdaniga yozuv chiqib kelish uchun nima qilamiz? Alertdan foydalanamiz. Alertdan foydalanamiz. Qaus ichida istalgan ma'lumot yozasizlar. Masalan, xo'p, Faizbek telefon o'ynama. Masalan, ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana. Mana. Qayta ishga tushiradigan bo'lsam mana. Mana. Ko'rlaymi? Alert bu sayt ishga tushganda chiqadigani. Va oxirida nuqtali virgul bilan yopasizlar. Lekin konsolga chiqarish uchun konsollar konsollar nuqta log nimani ichiga yoziladi? Qavs qo'shtirnoq. Bilaman, o'qiyman. Nima uchun qo'shtirnoq ichida yozamiz? Chunki u tekstli ma'lumot bo'lsa, raqamli ma'lumot bo'lsa-chi? Yozib qo'yilmaydi. Xo'p, ko'ramiz. Masalan, yozishimiz mumkin bo'ladi. 5 plus aytaylik 15 va teng natija ishlab chiqish uchun nima qilamiz keyin bolalar? Virgul to'g'ridan to'g'ri o'sha 5 plus 15 ni yozsalaring birdaniga chiqadi. Lekin bu qayerga chiqadi hozir javobi? Javobi konsolga. Mana konsolga kirish uchun nimani bosardik? F12. F12. Yaxshi. Aytaman debman-ku, qo'ymayapti. Xo'p, bitta yangilaymiz chiqishi uchun. Ne chiqdi? Faizbek telefon o'ynaydi. Mana. 5 plus 5. Ko'rlaymi? JavaScript bu to'g'ridan to'g'ri ishlab ketsalarga bo'ladi. Masalan, mana o'ng tomonda frontda misolda yozib ko'ramiz. Masalan, 45 ko'paytirilgan 45 enter mana chiqyapti. Ne chiqdi?
2025. Canım. Xo'p, yoki biron bir darajaga ko'tarmoqchisizlar. 12, ikkita yulduzcha darajasi necha? 12. 12 ning kvadrati, agar 2 qo'ysalaring kvadrati 3 nechinchi daraja? Kub. Kub bo'ladi, ya'ni kub. Kubda kubi shunga teng. Yana qaranglar, ildizdan chiqarishda ham sizlarga bitta oson yo'lni o'rgatib ketaman. To'g'ri, ildiz o'tilmagan bo'lishi mumkin sizlarda. 8-sinfda o'tiladi. Xo'p, ildiz chiqarish uchun har qanday sonni ildiz chiqarmoqchi bo'lsalaring, darajaga ko'tarasizlarda 0.5 darajaga ko'tarasizlar. Lekin bitta narsani aytib qo'yay. Python va JavaScriptda mana bu virguldan keyin mana bu ajratasizlar-ku matematikada. Virgul qo'yasizlar, to'g'rimi? Bunda nuqta qo'yasizlar. Yana virgul qo'ymaylar mana. Misol uchun mana qaranglar. Bu yerda virgul qo'ysalaring, bu chiqarmaydi. O'sha narsani ham aytib kelay. Xo'p, ana endi qaranglar. Xo'p, dars davomiga qaytamiz. Nimalar berilgan ekan? Mana konsollokdan ham foydalandik va alertdan ham foydalandik. Ana endi afzalligi va kamchiliklarini ko'rib chiqamiz. HTMLda afzalligi bir joyda bo'ladi hamma ma'lumotlar. Ya'ni HTMLda ichida yozsak bir joyda bo'ladi. Masalan, JavaScript kodimiz ham, HTML kodimiz ham bir joyda bo'ladi. Va kichik skriptlarni biz bemalol JavaScript o'sha HTML ichida qo'llashimiz mumkin bo'ladi. Kamchiligi nima? HTML va JavaScript aralashib ketadi. Ya'ni tushunmay qolishimiz mumkin bo'ladi. Katta dasturlashda, ya'ni dastur yaratganimizda noqulaylik tug'diradi kamchiligi. Agar aralashtirib yozsalar, bittaning ichida yozsalar. Qayta ishlatish qiyin bo'ladi. Shuning uchun alohida ajratib yozish usuli bizga yordam beradi. Xo'p, JavaScriptda alohida yozish qanday bo'ladi? Misol uchun HTML faylini alohida yaratasizlar. JavaScript faylini alohida yaratasizlar. Ulash uchun, ya'ni o'sha body tagining oxirida mana scripts ichida srk mana shuni ichida sizlar JavaScript faylini nomini yozib ulab qo'yasizlar. Va o'sha narsani toza ishlanadi. Kamchiligi va qarang, bular toza kod yozishlari mumkin bo'ladi, aralashib ketmaydi. Sahifani ishlatish oson bo'ladi, professional yondashuv bo'ladi, ya'ni o'sha haqiqiy dasturlarda o'sha shunday yoziladi. Va kamchiligi prosta faqatgina alohida fayl yaratishlaring kerak bo'lib qoladi. Xo'p, buni ko'rib chiqamiz endi bolalar, qaranglar. Masalan, mana buni ko'rdik, xuddi shu narsa ishlab beryapti, lekin alohida fayl bo'lsa bizga qulayroq bo'ladi. Shuning uchun o'ng tugmani bosamiz, demak JavaScript fayl yaratamiz. Masalan, bizda kelinglar, qisqaroq nom beramiz. Ikkita app va bir qilib qo'yaman. Chunki birinchi dars bo'lganligi uchun. Nuqta qo'yamiz, JS qo'yamiz. Va mana bu ichidagi script ichidagi ma'lumotlarni, mana script ichidagi ma'lumotlarni kesib olamiz, Ctrl+X va mana shu appsni ichida joylab qo'yamiz, Ctrl+V. Ana endi xo'p, boya ko'rsatganimdek, scriptni ochiluvchi tagining ichida srk tabni bosasizlar va mana bu yerda boyagidek mana bu qo'llanmaga qarab yana yozmanglar. Mana bu yerda qo'llanmada ko'rsatilgan js mana script.js turibdi. Lekin men app 1 qo'yib qo'ydim. Shular sizlar o'sha joyda agar xuddi menda yozsalaring app 1 qo'yib qo'yasizlar mana. Ulab qo'ydim. Endi ishlashini ko'ramiz. Ishlashini ko'rish uchun demak biz bitta yangilanish beramiz. Mana ko'rib turibsizlar. Faizbek telefon o'ynama deb chiqyapti va 1 soat o'ynadi. Mana bu yerda esa javobi ham chiqyapti. Yana qo'shimcha nimadir yozsak, misol uchun bemalol ishlab beradi. Masalan, demak, konsolda ko'rib ko'ramiz. Konsol.log ayt. Faiz nima deb yozay? Konsol.log qavs ochilgan. Xo'sh. Qanday ma'lumot chiqaradi biz? Bunga 1 soat o'ynasang bo'ladi, faqat PUBG. 1 soat emas, 2 soat. 1 soatdan keyin olinadi. Keyin, masalan, dars tugaydi. Yarim soatdan keyin tugaydi degan masalan men ma'lumot kiritdim. Yana qaranglar bolalar, yana qo'shimcha bir xil narsalar ko'rsatib o'tib ketaman mana. Demak, yangilanish beraman. OK bosaman, mana 1 soatdan keyin dars tugaydi. Endi Fayz aytayapti, men deydi mana shu dars tugaydi degan so'zni yangi qatordan tushirsamchi. Buni qanday qilaman? Buni qaranglar, har qanday dasturlash tilida xuddi shu narsa bor. Eslangdan chiqarmanglar. Mana bu yangi qatorga tushirish uchun mana obratno slash bor, ya'ni bo'luv belgisining teskarisi.
Shuni qo'yasizlarda n harfini qo'yasizlar. New, ya'ni yangi qator, new degan nimadan olingan. Yangi. n qo'yasizlar, bu yangi qatorga tushirib beradi mana. Xo'p, bitta yangilanish beramiz. Mana qaranglar, ko'rlang. 1 soatdan keyin, so'zdan keyin mana bu dars tugaydigan yangi qatordan tushdi. Qo'shtirnoqqa olib yozsak-chi deyapti mana. Fayz aytayapti. Qo'shtirnoqqa olib. Misol uchun dars so'zini hozir. Dars so'zini qo'shtirnoqqa olsak-chi? Qo'shtirnoq mana ikkitalik qo'shtirnoq qo'ysak nima bo'ladi? Mana xatolik beryapti. Ko'ryapsizlar? Mana baribir xatolik beryapti. Mana bu yerda konsolda xatolik ishlayapti. Ana shu holatlarda sizlar obratna bo'luv belgisini agar oldidan qo'yib qo'ysalaring, qo'shtirnoqdan oldin obratna bo'luv belgisini qo'yib qo'ysalaring, qo'shtirnoq bilan sizlarga qaytarib beradi. Mana. Dars so'zini qo'shtirnoq bilan qaytarib berdi. Videoda aniqroq ko'rinadi. Mana, ko'ryapsizlarmi? Mana shunday qilib nima qilsalaring bo'ladi. Xo'p, darsni davom etdik. Xo'p. Endi qaranglar. Tavsiya etiladi, e'tibor beringlar. Body tagini oxirida ishlatish kerak u narsani. Mana masalan, bodyni yopilishidan oldin JavaScriptni ulab ishlatilishi shart. Nimaga? Chunki oxirida ishlatishimizning sababi birinchi o'rin HTML fayl yuklanib bo'lishi kerak, keyin JavaScript ishlab berish kerak. Agar birinchi JavaScript ishlasa, keyin HTML fayl yuklansa, xatolik yuz beradi. Sayt to'g'ri ishlamasligi mumkin. Agar boshida ishlatsak-chi, boshida ishlatadigan bo'lsak, qaranglar, mana shu JavaScript ulagan joyda, mana head orasiga agar ulab ishlasalaring, oxiri mana defer degan qo'shimcha qo'shib qo'yasizlar. Bu oxirida o'qishini ta'minlab beradi. Masalan, hamma narsa yuklanib bo'lgandan keyin oxirida mana JavaScriptni o'qib berishni buyurib qo'ygan bo'lasizlarda. Mana shu atribut orqali sizlar shu narsani ishlatasizlar. Ana shundagina to'g'ri ishlab beradi. Bu eng yaxshi usul. Parallel yuklanadi, lekin HTML dan keyin ishlaydi. Ya'ni bir vaqtning o'zida hammasi yuklanadi, lekin HTML dan keyin ishlab beruvchi usul bu. Xo'p, qaranglar. Keyin sinxronizatsiya degan mana atribut bor. Bu ehtiyotkorlik ishlatish kerak bo'ladi. Ya'ni tayyor bo'lishi bilan ishlaydi. Ya'ni bu уже birdaniga ishlab ketadi bu. Bu narsani kamdan-kam holatda ishlatinglar. Mana bu narsani. Agar mana bu birdaniga ishlab beradi-da, boshida ishlab beradi. Sinxronizatsiyani qo'ysalaring ham, qo'ymasalaring ham boshida ishlab beradi. Shuning uchun ehtiyotkorlik bilan buni ishlatgan ma'qul deyilgan. Kimdir head orasida ishlasa, mana shu usulda ishlatasizlar. Lekin hozirgi kunda ko'proq shu bodyni oxirida ishlatilgan. Kelinglar shuni amaliyotda ko'ramiz. Bironta saytni ochib ko'ramiz. Masalan, qaysi saytni ochib ko'ramiz? Kunuzda ochib ko'ramizmi? Kunuz. Kunuzda ochamiz. Xo'p, JavaScript qayerda ulanganini bitta ko'ramiz. Mana Kunuz. O'ng tugmani bosamiz yoki F12 bilan boya sizlarga ko'rsatganimda 18 mana. Mana, hozir mana bu narsani mana. Ko'ryapsizlarmi? Xatolik beryapti mana bu yerda. Kelinglar, ulanganini ko'rib ko'ramiz. Qaranglar mana. Xo'sh, biz mana Kunuz o'zimizda O'zbekistondagi kun mana xabarlar, yangi xabarlar chiqib turuvchi saytni ochdim. Endi buni HTML faylini ochsak. Demak, bizda hozir mana konsolda turibdi. Mana elementlar bo'limiga o'tsak, qaranglar mana. Xo'sh, mana bizda body yuklanyapti. Eng oxiriga tushamiz. Mana qaranglar. Haqiqatan ham mana JavaScript fayli oxirida JS turibdi. Script turibdi, mana ulangan. Ko'ryapsizlarmi? Mana scripts ulab qo'yilgan va ishlayapti bu. O'zi. Boshida ham ulanganlar bor. Mana undan oldin mana ulanganlar ham bor, mana ko'ryapsizlarmi? Undan oldin ham yana JavaScriptlar mana oxirida ulangan. Hammasi. Hammasi oxirida ishlab beryapti. Bo'lmasa saytda ishlashi bizda yaxshilikka olib kelmaydi. Xo'p, head orasini ham ko'ramiz. Meta taglar bor ekan. Buni ichida ham JavaScript bo'lishi mumkin. Mana sinxronizatsiya birdaniga ishlab beruvchi, boya ko'rsatganimda yana bor ekan. Buni ichida to'g'ridan to'g'ri yozilib ketilgan ekan. Xo'sh, script fayl yana bitta bor ekan. Ochib ko'ramiz mana. Birgalikda ishlab ketgan ekan bu.
Xo'sh. Mana aytganimdek, oxirida ulasalaring sizlarga qulayroq va xavfsizroq bo'ladi. Xo'p, ketdik. Pastga tushamiz. Mana bu yerda sizlarda amaliyotga sinab ko'rishlaring uchun berilgan konsolda ishlab chiqish, konsolda ma'lumotlar chiqishi, demak, bemalol sizlar qo'shimcha faylni o'zida yozsalaring bo'ladi, konsol log qilib chiqarib ko'rsalaring bo'ladi. Ma'lumotlar qo'shib ko'rsalaring bo'ladi, ya'ni fayz aytganda yig'indini qo'shish va har birini mana ko'p qatorli ma'lumotlar yozishni har birini xohlasalaring konsol log ichida yozib chiqaverasizlar. Birinchi qatorni ma'lumotini birinchi qatorga, yana bitta konsol log qilib ikkinchi qator ma'lumotlarni yozsalaring ham bo'ladi. Xo'sh, mana bu yerda esa bir necha qiymatlarni bitta nimada chiqarishlaring uchun orada virgul bilan ajratasizlar. Virgul qo'ying. Xo'sh, ana endi qaranglar, mana shu narsalarni sizlar yozib sinab ko'rsalaring, sizlarda agarda to'g'ri ishlasalaring, mana bunday ma'lumotlar chiqishi kerak. Masalan, salom dunyo. Birinchi ma'lumoti chiqishi kerak, mana bu. Xo'p, mana bu 42 ni konsolga chiqaryapti. Demak, bu 42 chiqishi kerak. 2024 bo'lsa 2024, keyin 15. 15 qayerdan kelyapti? Birdaniga misol ishlanyapti. Keyingisi, demak, 60 chiqyapti. Bu ham birdaniga misol ishlanyapti. 20 ni 3 ga ko'paytirgan 60 chiqqan. Ko'rib tursalar. Konsollarga birinchi, ikkinchi, uchinchi. Va mana so'm so'zi qo'shilib chiqishi uchun, demak, e'tibor beringlar, mana bu yerda ham. Xo'p, mana narx deyilgan, virgul qo'yilgan, raqam yozilgan. Raqamli ma'lumotlar qo'shilanoqsiz yoziladi, fayz aytgandek. Va virgul qo'yib, Harflar. agar so'zli ma'lumot bo'lsa, qo'shtirnoq ichidan yozilishi kerak. Xo'p, ana endi agarda ikkita so'zni birlashtiraman desalaring, o'rtada shunchaki plus qo'ysalaring ham bo'ladi. Agar faqatgina so'z bo'lsa ular, raqami bo'lmasa. O'shanda ham to'g'ri ishlab beradi. Ana endi bu yerga qaranglar. To'liq konsol ma'lumotlarini chiqarish. Konsolga ma'lumot chiqarish uchun console.log qilingan. Xatoliklar chiqarish. Logdan tashqari error degan narsa bor. Bu boshqacha qilib chiqarib beradi. Ya'ni qizil rangda chiqaradi. Kelinglar shunisini ko'ramiz. Xo'p. Buni chiqarish uchun, demak, o'zimizda kod yozaydigan nimamizni ochib olamiz. Sizlarga mana ko'rinib turishi uchun hozir yozib chiqamiz. Xo'sh. Demak, mana bu ma'lumotlarni men to'g'ridan to'g'ri hozir mana. Xo'sh. Kommentariyasi bilan mayli olayin. Mana shularni tozalab tashlaylik. O'rniga tashlaymiz mana. Ko'rishimiz mumkin bo'ladi hozir mana. Tak. Mana. Oddiy xabar chiqdi. Oddiy xabar, to'g'rimi? Oddiy xabar bizga chiqyapti. Endi konsol logda konsol so'zdan keyin nuqta error deb bersalaringchi, nima bo'ladi? Bu xatoliklar, har xil xatoliklarda sizlar olib chiqsalaring bo'ladi. Va bu qizil rangda chiqadi. Mana qaranglar. Boshida qizil belgisi bilan chiqib beradi. Bu xatolikni o'zlaring yaratasizlar. Ya'ni o'zlaring chiqarsalaring bo'ladi. Xo'sh, keyin ogohlantirish xabarlari bor. Nuqta warn bilan ishlatiladi. Ya'ni e'tiborni tortish uchun ishlatiladi. Xo'p, buni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Warn va qo'shtirnoqchida oddiy ishlagandek ketaverasizlar. Mana, bunda rangi boshqacha bo'ladi. Undov belgisi bo'ladi boshida. Undov belgisi bilan belgilanadi. Xo'p, davay ketdik. Keyin info bor. Bu har xil ma'lumotlar chiqarish uchun ishlatiladi. Ma'lumotlar bizda. Buni sinab ko'rish o'zlaringga. Nima? Mana bularni sinab ko'rasizlar-da, o'zlaring. Videoni ko'rib, sinab ketsalaring bo'ladi. Xo'p, yangilab ko'ramiz. Mana bu foydali ma'lumot, ya'ni oddiygina xabar bo'lib chiqaveradi bu ham. Xuddiki birinchi xabarga o'xshab. Keyin konsolni tozalash uchun mana console clear bersalaring, bu tozalash xususiyati ishlab beradi bizga. To'g'ridan to'g'ri mana ma'lumotlarni tashladim. Ko'rishimiz mumkin bo'ladi, mana konsol toza turibdi. Agar o'sha narsani men hozir joyiga qaytarsam, to'g'ridan to'g'ri, ya'ni kommentariya degan narsani ham tushuntirib ketay, mana qaranglar. Mana bu boshida kelgan bor-ku, ikkita bo'luv belgisi. Bu kommentariya. Agar mana shu konsolga ikkita bo'luv belgisini qo'yib qo'ysam, mana ma'lumotlarim qaytib keladi.
Chunki men buni kommentariyaga oldim. Mana buni evaziga yuqorida kelgan ma'lumotlar tozalanib ketyapti. Tushunarli bo'lyapti, ha? Faiz so'rayman hozir. Хорошо. Xo'sh, kelyapmiz. Qaranglar. Tablechi. Table nima mana qaranglar. Jadval. Jadval ko'rinishida sizlarda ma'lumotlarni chiqarib beradi. Kelinglar, o'zimiz mana shu narsani qo'lda kiritib ko'ramiz. Mana ma'lumotlarni ko'rib turamiz. Qaranglar. Xo'sh, jadval. Mayli, jadval deb qo'yamiz. Jadval. Ana endi boshla. Console.table. Va buni ichida xuddiki qaranglar mana. Faiz. Hop. Boshladik. Gapir. Instagram ko'rib o'tir. Ma'lumotlaringni ayt. Ma'lumotim Ism, Soqov. ism. Ha, ism Fayzbek. Din odamman. Yoshim 13 ta. Sevimli ishim. Faizbek. Abjiga qiziqaman. Erta solishim kerak. Xo'p. Yosh 13 ta. 2 nuqta qo'yasizlar. Bu lug'atli ma'lumot. 13 ta. Shuning uchun. Va undan keyin shahar. Qaysi shaharda yashaysan? Astag'firullah. Tashkent City'da yotibman. Dino City. Aha. Emas, Dino chekkasida. Dino tumanda. Dino tuman. Dino City bo'lashi. Deno, mana shahar. Bilasan. Xo'p, mana ko'rlang ma'lumotlarni. Table ko'rinishida kirgizib bo'ldik. Ana endi buni ko'raydigan bo'lsak, qanaqa ko'rinishda chiqarib berar ekan? Mana. Jadval ko'rinishida sizlarga chiqarib berdi. Mana bu narsa indeks, ya'ni nimasi? Indeksi, ya'ni o'sha bu kaliti. Mana bu esa kalitning qiymati. Qaylar jadval ko'rinishida sizlarga ma'lumotni qaytarib beradi. Aslida biz obyektga mana bu tarzda yozib chiqdik. Xo'p. Birinchi darsga oz qoldi. Xo'sh, ana endi mana bu narsa nima? Bu cycle. Hali cycle haqida to'g'ri nima qilamiz? Misol uchun time degan narsasi ham bor ekan. Time qaranglar, test bu, ya'ni vaqtni ko'rsatib beradi. Xo'p, ko'ramiz. Mana bu narsani to'g'ridan to'g'ri ko'chirib olamiz. Sizlarga bitta tushuntirib bersam, vaqt yetish uchun ko'chirib olyapman. Yozsam o'zi yaxshi bo'lardi-yu. Faiz harakatda. Instagram ko'rib o'tir. Yomon gapmi? Yolg'on gapiryapti. Mana bu yerda test degan mana ma'lumot, mana bizda ma'lumot chiqyapti konsolda. Mana test degan ma'lumot chiqyapti. O'sha test qancha vaqt ketganligi, ya'ni yozib bo'lishiga qancha sekund ketganligini ko'rsatib beryapti, millisekund. 2870 ming. Mana bu o'sha millisekund ketyapti va test tugaganligi haqida test degan oxirida mana so'z konsul test tugaganini mana e'lon qilinyapti mana. Time boshlanyapti, vaqt boshlanadi, vaqt tugayapti. Vaqt tugagandan keyin qancha vaqt ketganligini o'zi olib chiqib beryapti. Xo'p, ketdik. Demak, mana bu narsalar o'zlaringiz sinab ko'rsalaring bo'ladi. Mana masalan ma'lumotlarni guruhlashda ishlatsak bo'lar ekan. Konsoldan keyin yana grup degani bor ekan. Xo'p, ularni ham ko'rib chiqamiz. Xo'sh, kommentariyasi bilan olsak shuni. Kommentariyasi bilan olsak. Xo'p. Buni tekshirib ko'radigan bo'lsak, mana qaranglar, guruhlangan bo'ladi. Mana bu narsa mening ma'lumotlarim desamda, ochsalaring o'shani ichida turgani. Ya'ni bu qo'shimcha nimalar? Konsolda ma'lumotlarni guruhlab chiqarishda ishlatiladi. Boshida nuqta guruh bilan boshlanadi va oxirida e'tibor beringlar. Guruh so'zdan keyin end so'zini ishlatasizlar. Mana shu ichida kelgan barcha ma'lumotlar ichiga ketib qoladi. Ya'ni guruh bo'lib qoladi. Sizlar uchun. Demak, ketdik. Oxirlab qoldi shekilli. Keyin alert. Alert bu ogohlantirish xabarlarini chiqarishda ko'proq ishlatiladi. Bu mana alert bu foydalanuvchiga xabar ko'rsatuvchi oyna bo'ladi. O'sha OK'da bosmasalaring boshqa joyi ishlamay turadi. Ya'ni misol uchun mana hozir yangilaganimda mana hozir ishlab turibdi, to'g'ridan to'g'ri. Mana endi xo'sh, bu yerda mana alertni mana kopirovat qilamiz. Birinchi oddiy alert, ikkinchi ikki qatorli boya ko'rsatganimdek bo'luv belgisi,
teskarisi va n harfini qo'shsalar ikkinchi qatorga tushirib beradi. Raqamli ma'lumotlar kelganda plyus qilib ketsalaring ham bo'ladi. Yo mana bu tarzda hisoblash kerak bo'lsa, bunday tarzda yozsalaring ham bo'ladi. Hop. Ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana. Qaranglar mana. Hozir men mana chekkaga bosyapman, susqonchani hech narsa bajarmayapti. Ko'ryapsizlarmi? Salom so'zi chiqib turibdi. Chunki alertda birinchisi salom edi. Ikkinchisi ikki qatorli ma'lumot bo'ldi. Оборотный bo'luv belgisi bilan n qo'yilganiga. Okay bosdim. Uchinchisi ham turibdi. Sizning yoshingiz 25 deyapti. Hop, okay bosaman. Misollar ham ishlanib chiqqandan keyin o'sha saytga o'tyapti. Ya'ni mana bu narsalar. Xo'p, endi qaranglar, xususiyatlar. Kodni to'xtatish uchun OK ni bosishimiz kerak. O'sha alert ishlatganda. Demak, mobilda yoki desktop versiyada bu narsa ishlab beradi xususiyat alert. Ko'p ishlatiladi bu narsa bezovta qilinadi. Ya'ni o'sha ko'p ishlatish jarayonida foydalanuvchini bezovta qilish uchun yoki o'sha qanday ma'lum bir xabarni berish uchun ishlatsang bo'ladi. Xo'p, oddiy so'rovni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Buning uchun mana prompt so'zini ishlatasizlar. Xuddiki alert yozganda yozasizlar. Mana prompt. O'zi chiqdimi, tabni bosib olsalaring ham bo'ladi. Va yozasizlar. Xo'p. Bu nima narsani chiqaradi saytda? Ko'ramiz. Haqiqiy nimani ochamiz. Xo'p, bitta ishga tushirganlaringda mana salom chiqyapti. Boya bir oldin berganimiz har bir kod birin-ketin bajarilaveradi. Mana qaranglar, mana bundaqa oyna olib chiqib beradi. So'rovnoma uchun. Bu narsadan foydalangan edik. Misol uchun foydalanuvchidan yoshini yoki biror narsasini so'rab, o'shanga qarab javobini hisoblab chiqadigan qilsalangan bo'ladi. Buni yozmasa o'tib ketmaydi. Adminani bossam, demak unga rad javobi boradi. OK deb bossalaring, mana bu yerdagi qiymatni saqlab oladi o'zi. Shu narsa uchun ishlatiladi. Masalan, 45 yozdim, enterda bossam, o'sha OK bosiladi. Bu so'rovnoma uchun ishlatiladi o'zi aslida. Keling, mana shu narsani qaranglar. Mana bu yerda nima bo'lgan? Ismingiz nima deyapti? Ismingiz nima deyapti? O'sha narsani sizlarda nimada ishlatsalaring bo'ladi? Konsolga olsalaring bo'ladi. Ya'ni konsolga ma'lumotni chiqarsalaring bo'ladi. Buning uchun sizlar bitta o'zgaruvchi yaratsalaring bo'ladi. O'zgaruvchilar ma'lum sizlarda. Kelinglar, mana oldingi kodlarni kommentariyaga olib qo'yamiz. Bizda chalg'itmay turadi mana. Xo'sh, ana endi bitta o'zgaruvchi yaratsak, o'zgaruvchilar va bolalar. O'zgaruvchilar let so'zi yoki yangi usuli, eski usuli var bilan foydalanadi. Yoki nimadan ishlatasizlar? Ya'ni konstanta bilan ishlatasizlar. Xo'p, ism degan o'zgaruvchi yaratamiz, kelinglar. Va pastdagi ma'lumotni ko'paytirib tortib olamiz. Teng qo'yaman. Bo'lma deyapti. Ism teng promptga teng bo'ladi va kelayotgan ma'lumotni o'ziga saqlab oladi. Va konsolga ma'lumotni chiqarish uchun console log beramiz. Va qo'shtirnoq ichida ismingiz deb yozib qo'ysak, ismingiz deymiz va verguldan keyin o'sha o'zgaruvchini to'g'ridan-to'g'ri ismni chaqirib olsak ham bo'ladi. Va tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana, xo'p. Masalan, faiz deb yozamiz. OK deb bosamiz va yana chiqyapti. Yoshingizni so'rayman. Mana, endi konsolda tekshirib ko'ramiz, ochib, mana ismingiz faiz degan ma'lumot chiqdi. To'g'ri. Promptda shu uchun ishlatsalaring bo'ladi. Demak, xo'sh, raqamlar yoshni hisoblashda ham mana bemalol olib ketsalaring bo'ladi. Promptdan shu maqsadda foydalansalaring bo'ladi mana. Agar bu narsani hisob-kitob qilmoqchi bo'lsalaring-chi, mana bu narsa xuddi boyagidek narsa. Keling, raqamli ma'lumotni ham ko'ramiz. Kelayotgan ma'lumotni number tipi, ya'ni raqamga aylantira olmasalaring, uni ko'paytira olmaysizlar yoki hisob-kitob qila olmaysizlar. Ma'lumotni ushlab olib qilinadi-ku. Xo'sh, bu narsani ko'rib chiqamiz.
Masalan, let degan o'zgaruvchi demak e'lon qilamiz, son beramiz. Foydalanuvchidan son deb olaylik shuni. Prompt olamiz. Qaus ichida, demak, faizdan yoshini so'raymiz. Nechinchi yil? 13da. Yaqinda 14 ga kiraman. Yoshingiz deb so'rayapmiz va faiz aytyapti meni deydi, tug'ilgan yilimni topib beruvchi dastur bo'lsin deyapti. Bu uchun nima qilinadi? O'zing fikringni ayt. Yoshda Xo'p, qara, tug'ilgan yilingni topish uchun nima qilsa bo'ladi? Yoshingni so'rab. 2026 dan 12 ga. Demak, birinchi o'rinda yana bitta bizga ma'lumotni chiqarishimizga to'g'ri keladimi? Ketdik. Konsullok. Qaus ichida. Konsul lok Qaus ichida. 2026. 2026 beraverasizlar. Lekin ayirib shunchaki mana qayerda sonni o'zini ayirsalaring. Sonni o'zini ayirsalaring nima chiqar ekan? Bitta tekshirib ko'ramiz. Xo'p, ana endi xo'sh, buni atmina qilamiz. Bitta qayta ishlatamiz. Mana yoshingiz deyapti. Ayt. 14. 14. 2012. To'g'ri. Vayos. Siz faizga tushuntiringchi qanday? Mashalloh, 14. Kuras to'laman debdi. Noyabrda. Nechinchi esa? 2012. Noyabr kelgan o'qida 26. 16 yosh bo'lasan. 14 yosh bo'laman. Mana, misol uchun men o'zimni yozaydigan bo'lsam, mana 33 misol. 93. Bu yerda xato chiqaryapti. Chunki men hozirgi yoshimni bitta oshirib aytishim kerak bo'ladi. Sababi 2026 hali tug'ilgan kunim kelgani yo'q. Shuning uchun 93 chiqaryapti bu yerda. Ko'paytirish kerak bo'lib qolsa-chi. Kelinglar endi boyagi narsani ko'ramiz. Masalan, istalgan sonni yozamiz, u sonni kvadratini topib beruvchi bo'lsin. Ha? Kvadratini topib beruvchi bo'lsin. Mana bu yerda formula qanaqa kiritiladi? Bo'ldi. Hozir. Ayt. Xo'p, son so'raymiz. Mana bu yerda yoshingiz emas, son deymiz ekan. Son. Kiriting. Kiriting deb olamiz. Xo'p. Darajaga o'sha ikkinchi darajasini topamiz har qanday. Mana ikkinchi darajasini chiqaruvchi qilamiz. Formulani qanday yozamiz kodda? Son Teng. darajaga ko'taruvchi va 2 beramiz, to'g'rimi? Kelib shu narsani sinab ko'ramiz. Xo'p, yangilaymiz. Son kiriting, ayt. 9. 9. Enter deb bosaman 81 mana chiqyapti. Ko'ryapsizlarmi? Ishlab beryapti. Faiz yetgan darajasini aytchi, ikkinchi darajasi. Ikkinchi 14. Aldama. Aldaysan faiz. Men ustozda aldaysan. Mana, ko'ryapsizlarmi? Faiz. Demak, prompt kelayotgan ma'lumotni ushlab olyapti va songa o'zlashtiryapti. Bu yerda to'g'ridan to'g'ri darajaga ko'taryapti. Agar bo'luv belgisi kerak bo'lsa-chi. Masalan, kelinglar. Bitta amaliyot ishlatib ko'ramiz. Ya'ni to'g'ri burchakning yuzini va perimetrini hisoblovchi bitta nimani ko'ramiz. Uning uchun bizga nechta son kerak bo'ladi, bolalar? To'g'ri burchakni ikkita tomoni bir xil bo'ladimi? Ha. Demak, Ikkita son kerak bo'ladi. kelinglar mana shuni o'zgartiramiz. Bir xil bo'lmaydi. Tomon 1 deb qo'yamiz yoki a tomon deb qo'yamiz. Kelinglar mana shu yerga a pastki chiziqcha bilan ajratib qo'ysam, a tomon. Tak, a tomon. Tak, tomonni kiriting. A tomonni kiriting deymiz. Xo'p, mana shu narsani yana bitta olamiz. Mana shu narsani ishlaylik. Va qaranglar, mana bu yerda yana bitta narsani tushuntirib ketay. Agar 2 marta bitta narsani e'lon qilsalaring va o'zgaruvchi qilsalaring, xatolik beradi. Ayt endi formulasini. Faiz Man to'g'ri burchakni perimetrini topuvchi. Perimetr formulasi ko'paytib yo'q-e? Teng. Ha, teng. Hop, demak, qaranglar, P teng bo'lsa qo'sh tirnoq ichida P teng deb olamiz. Birdaniga ishlab chiqish kerak bu narsani.
2 ko'paytirilgan Aha. qarshisida Aha. A plus B. Demak, A plus B bo'lgan ekan, A tomon plus B tomon bo'ladi, to'g'rimi? Va oxirgi nimamizni ko'ramiz. Ayt. O'lchamlar ayt. 15 15. Ikkita bori bir xil bo'lmaydi kvadratga. 15 45. Nima 45. Ha? To'g'rimi? 3090 bo'ladi. To'g'ri. Hisoblab ko'rchi kalkulyatorda. Necha? 3. Xo'p, kalkulyatorni ochamiz, kelinglar. Ha, domla Demak, 15 qo'shilgan 45 60 bo'ladi, ko'paytirilgan 2 bo'ladi. Noto'g'ri. 120. Nima uchun xato chiqyapti? Necha bo'ldi? 15 45. 15 bilan 45 a? Qaranglar bo'ldi. Mana sizlarga tushuntirib beraman. Buni 15 bilan Kelayotgan ma'lumotni bunday xato chiqayotgani sababi ko'paytiruv bilan kelganda xato ishlab ketadi. Ana, va alaykum assalom. Kelayotgan ma'lumotni sizlar nima qilishlaring kerak bo'ladi? Numberga o'girib olishlaring kerak bo'ladi. Number deysizlar. Qavs ichiga mana bu yerda A tomon, B tomonni ham number ichiga olasizlar. Bo'ldimi? Tuga. Xo'sh. Mana numberga oldinlaring. Kelayotgan ma'lumotni raqamga o'girgandan keyin bu to'g'ri ishlab beradi. Xo'p, ketdik. Bitta yangilaymiz. Faiz aytgan birinchisi 15 edi, ikkinchi tomon 45 edi. 3009. Mana 120 chiqaryapti. Endi to'g'ri chiqdi. Ko'rlang? Vaqtdan. Shu uchun doimiy mana buni number bermasalaring ayrim mana bu arifmetik amallarda xato ishlab berishi mumkin. Shu uchun raqamga aylantirib olishlaring uchun sizlar numberga ishlatasizlar. Tushunarli?